Bugun Namangan davlat pedagogika instituti rektori Husanov Bahodir Ergashevich institut faollari zalida birinchi bosqich talaba yoshlari bilan uchrashdi. Talabalarni qiziqtirgan masalalar, taklif hamda murojaatlarni manzilli hal qilish maqsadida ushbu uchrashuv ochiq muloqot tarzida o'tkazildi. Ochiq va samimiy ruhda o'tgan uchrashuvda institutda ta'lim sifatini oshirish, talabalar uchun qulay ilmiy va innovatsion ijodiy muhitni yaratish hamda ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish bo'yicha 25 dan ortiq takliflar berildi. Shuningdek, uchrashuvda turli ta'lim yo'nalishlarida tahsil olayotgan talabalardan bildirilgan 10 dan ortiq savol va murojaatlar bo'yicha tegishli vazifalar belgilab olindi. Bugungi tadbir to'g'risini aytsam juda ham zo'r bo'ldi. Institutimiz rektori bilan ochiq muloqot qildik. Shaxsan o'zim ham guruh koordinatori sifatida o'zimning taklifimni bildirdim. Ya'niki bizning institutimizda turli xildagi nomdor stipendiyantlar yetarlicha va tanlov g'oliblari ham yetarlicha topiladi. Ana shu o'quvchilar bilan birgalikda viloyatimizdagi mavjud maktablarda targ'ibot ishlarini olib borsakda institutimizga bitiruvchi yoshlarni jalb qilsak, yanada qiziqtirsak degan taklif bilan chiqdim. Rektorimiz, prorektorimiz bu taklifimni qo'llab-quvvatlashdi. Muloqotda talabalar tomonidan talabalar karvoni, X-Chance, rektor bilan bir kun, institutdan gapiramiz kabi loyihalarni amalga oshirish, media burchak tashkil etish, mustaqil ta'limni yangicha baholash usullari va shu kabi ko'plab takliflar bildirilib o'tildi. Uchrashuv so'ngida institut rektori Bahodir Husanov barcha talaba yoshlarga omad tilab, uchrashuvda bildirilgan har bir taklif va tashabbuslar talabalar hayotida muhim o'zgarishlarga sabab bo'lishini va shijoatli, iqtidorli birinchi kurs talabalarini safi kengayib borayotganligini xursandchilik bilan ta'kidlab o'tdi.